Yo'llarda inson salomatligini asrash, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida barcha jihatlar inobatga olingan holda aniq vazifalar kiritilgan hukumat qarorlari qabul qilinib, amaliyotga joriy etilmoqda. Mazkur qarorlarda belgilangan vazifalarning ijrosi tegishli vazirlik va idoralarga yuklatilib, mas'uliyat bilan bajarilishi ham nazoratga olingan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 12 iyuldagi 2022-2026 yillar davomida amalga oshirilishi mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturini tasdiqlash to'g'risidagi 316-sonli qarorining 4-bandi hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 26 apreldagi ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 212-sonli qarori bo'yicha vazirlik va idoralarga yuklatilgan vazifalarning bajarilishi yuzasidan ayni vaqtlarda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati binosida mas'ullar ishtirokida muhokama yig'ilishi bo'lib o'tmoqda. Jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Muhokama yig'ilishi davomida yuqorida ta'kidlangan qarorlar ijrosi yuzasidan tegishli vazirlik va idoralarning mas'ul xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar, vazifalarning bajarilish holati haqida ma'lumotlar berildi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda har bir mas'ul xodim belgilangan vazifalarni sidqidildan bajarishi lozimligi ta'kidlandi. Shuningdek, yuklatilgan vazifalarga e'tiborsiz bo'lish kabi salbiy holatlar kuzatilgan taqdirda mas'ullarga nisbatan qattiq intizomiy jazo chorasi qo'llanilishi ham yana bir bor muhokama qatnashchilariga yetkazildi. Birgalikda hamjihatlikda ish olib borilib, qabul qilingan qarorlarning har bir bandiga mas'uliyat bilan yondashilsa, ijrosi ta'minlansa, kelgusida albatta o'zining ijobiy samarasi namoyon bo'ladi.